assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar bugungi darsimizning davomi to'r mulazmatlarniki to'rtinchi qismi ya'ni bugungi darsimizda biz oldingi qismimizning davomi bo'lgan w sdl bilan subni farqini so'zlaymiz oldin agar sizlar dw sdal bilan suni farqini yoki inlii bilsanglar oldingi qism qı, darsimizni ko'rsanglar bo'ladi bu qismni dars to'rtinchi qismni darsi ya'ni oldini qim darsni ozroq men bir takrorlab o'tsam ni biz tormulozmi iim tili deb so'zlab o'tgan ya'ni o'zaro har xil torbat yoki applarninki programma yk applicationlarniki o'zaro alo qilishni vaulab saqlaydigan narsa deb masalan misolga baam googleға кіріп isаbнinке бsdн бұл мaна бu

yana qo'shimcha hisoblangan operationlarning masalan, mimo xam zakas qilish, mashin zakas qilish xotarlig, endi yəni, ro'lganim operation, o'sha qo'shash, ilish, ko'paytish o'xshash ta'mirlab turdim. Amda bu yerda bu nimadan tuzuldu WSDL deganda, WSDL qarsanglar, misalni bilasizlar, eng cho'ngi definitionsdan. Bu definition qaya qanda bir eng cho'ngi yəni, yulduz elementi deb atildi WSDL ning. en asas tipki elementi bu definition yani iniklima deyin gəb adetta kompüterden hem de tıllağına köpünce adı tərcim qoymağa yaxşı mən pek asla çöndürük üçün iniklimisini de buradım mən məslən bu ki qilpe e, qilp manum üçün da buldu definition çoğun definitions buldu bunun alıqı root WSDL element deydi root deyin yield is asas element oldu anan dekim başqa elementler yani types türe message uçur port type yani, yani port turi binding yani binding qancha operation bar kosurdi masalan qo'shish ilish ko'paytish bo'lish degani service dегеn qanda mulазa mushula miсала aadе b definition ya'ni ng asos yildizianda oqhu definition bo'di undan bаshqаqanда types boлdi types aа деен nе бoлдi message var. Bu WSDL muşu muş elementlerin tuzuldu. Hem de biz bu kanda operationlar var. Bu biz gibi belgen WSDL'nin kanda operation operation diye mi Koşaşırış köpe içi böyleştik. Bağdı genç ağda biz binding. Yani binding'den karsak çıkarıp burada. He? Operation, man. operation name diyeyim deydi. Isim, name diyen, isim diyen gibi. Add, add koşuş diyen gibi. Koşuş, subtract, iliş, ko'paytirish bo'lish buninki to'rt operation bor ekan ya'ni bindingd topmiz qo'shish ilish ko'paytirish bo'lish e, mushular har xil biz request eygan da ya'ni klient taraf muammolar tarab bir birini qo'shsa qancha bo'li deb reqarshi e tara bizga deb response ya'ni javob e mana shu d asosli turi hamda biz bu yerda e, so'zlab o'tganimizdek Aldanqıdım, tormlazimdin qonuşturba deyincə qada sup bilan reslep pişik durva dey sözləp getdim. Amma sup degen nə məna deyəndə, deyada sup, aldanqıdım supnum sözləp getəndə, bunu aldın qismlı dərsinə kəsənlar düşünəlasizlar. Hazır supni qısqıçı söz deyincə qada bu supmu? Məsələn, nurgulğan torbetlər var. Bəzi torbetlər paysanda, bəzdir cavada, bəzdir PHP PHPdə bəzdir datnetda o'xshimgan programiarda yizildish o'xshash bo'lmagan programmtilad yizgan tor betlar yoki applarn hamdi o'zaro soliq ma'lumot almashtirish uchun buninga o'rtaq bir til bo'lish kerak bu ортақ тil немо дегенде bu yerda exml aksmlni аldin сөзлеп өткен дім xml с тон'ашқа ksml xml ә, Әксәмәл арқылы өзара ortaq bir əlaqəli oxşumğan proqram dilin yazılan torbiqetlək əplərdən oş XML dilin əlaqəlidə bu yerdə subnin dilin qona formatı, yəni ortaq format XML. Restin ortaq formatı nə deməkdir? JSON deyilən. Onun aldın qismiklərini görsəniz oldu. Yəni bu subnə nim deyəndə desəniz, yəni bunu tərcimə qoyanda addi oxuq eriş protokoli deyimiz. Bu subnin özü bir protokol. Protokol nə deməkdir? Bu bir görüşnoma. Biz məndə qılmayız də, amma də ortaq bir məşində alloh qilgan choqda saqlaydigan anqa bir protokol deydi bu ana shu tormuizmatlarnii o'zaro eh qanday paranglishadigan ya'ni alloh qildigan yoki ularni chaqirdigan xaridarlar бір bilan paran бір yani, biz qan e, bir torbatni yana bir misolgai бір buni бір so'zlash uchun masalan biz мен google Yani bile sit oldu. Bir yerde kanda ne oldu desek? Paris'den biz request Paris yani Fransiyanın Paris'den neyge? London'a. Biz uş, sallıq məlumatdan kirgiz otimiz. Bunundan kanda kılmız? Request yani talep evetimiz. Talep evetsek bula bizge response evet oda. Muşu jeryanda kanda. Mesela British Airway, ба, AIR bitishayishikatlar bor airfrnci fransiya bitaniya a nurulon osiya shirkatlarining o'zining toribet yoi applicationlari bor appllar bor ularning hammasinin tilini program tilini chuqin bir xil tilda yizilgan deb notan ba'zir javada ba'zir pshpda ba'zir csharpda o'xhash bo'mgan tila yezildi hamda mishada shu o'xshash o'magan shirkatlarning to'i bеtda qand біз uchur ne soliq ma'lumotni o'zaro yetkazish masalan m google flight nomi boshqa bir tilda yozilishim mumkin googledan ularga yetkazish ularnikini bizga aqilish javobni uchun bu yerda o'rtaq bir yani data transfer soliq ma'lumotlarni tovishda biz qanda xml faylda xml formatda ishlatamiz bu sup bu yerda bizasdal ana shu xml formatda ishlatadi hamda hozer bu suni sup uh, v one point two ya'ni so v degan versionde nusxasi no may keldi lekin sup degan atal udd hamka o'lashgan bu ba'zi shirkatlar o'ziniki tormulazi yani apini qana sop bilanniqili ba'zi shirkatlar rest bilan hozir REST. rest api degani int moda hammadam kan shotgan bir api turi hisoblanadi də api degani tormula buyda Sub sunidn tuzildi dеgеn жағda supmu b WSDL ga diqqat qilgan bo'lsanglar WSDL definition type message massagemas binding port type mushlardan ладн Unda bo'lsa sub су түзілді бұнiкі tarkibi nima deganda sub ya'ni buning o'xshash envelope header block body message block hamda do'stlar yan bir ta'kidlaydiganim kompyuter tili ingliz tilidan ayrlanmaydi buni man amalbo tarjima qilib biraman lekin shuni biz ko'nsak o'zimizga yaxshi o'rginib ko'nsak hamda bu yerdagi WSTL ningki yiltiz, ya'ni o'q elementi nima definitions. Mush nimdsao'lad definitionsdetionsbo'ls id sharxiy degan o'q element bo'lsa o'q so, envelope. Envelope dеgеnniң o'i bir convert degan gap Bu yerga envelope bo'lsa, mayli definition bo'lsin. Buningga adresini bun nа Hamda o'q elementidan keyin oilmena header, header degan mavzu degan gap ani shu qanda ma deydi. body, body degan nimbaligini nim bilan m to shu message block mushular Iı, bizimki ki soup'nun asasını tüzüldüğün elementi. Bunu hem de emli misalla sözlüsem. Karsak, yani şu köpe etiş mesela, hesablı koşuş, bölüş, köpe etiş, iliş. Bu şu operations, yani tört xil ıı, fonksiyası bağda karsak, mesela, bu şu koşuşundan kanda kandabı oldu desek, koşuşundan ki özü. Dikkat kılınla. Bu yerde

Yerde, body de uchun buyerda boan oddiy bir qismi int int degan qana bir data type data type degan turi ya'ni int degan integernin qisqartilmasi ya'ni butun son degan gap butun son harf jumla degandek har xil type'lar bor buni keyin so'layman sizlarning azroq programma belilar bo'lsa buni tushunishga ham payd bo'ldi ya'ni buydigi int deani int a in p degеni butun sondan, ya'ni qo'shash bo''ochga bu qo'shish bo'g'ocқа funkiy bo'ocқа бір бүтін санға бір бүтін санды қоссақ қанша болды деп бұ бір қанда б bir request bo'ldi bu request request aatilgan yani, degan, ya'ni bir қосмыс yani, bir qancha deb. Buning javobi keldi. Javobi qanday? response keldi, ya'ni я б respons қанда бір тал бүтін сан болды яғни бір бірін qo'ssak 2 bo'ladi deb. нді buni qanday qilamiz deganda biz buni

keyingi darsimizga yaxshi pays bo'ldi hozirgigacha ya'na to'rt qism darsda man tor mulozmatlarningga turlari unin asos ishlatilgan yo'llari qanday aoiai buning bir bizhozir to'xtalganlarin wsd to'xtalganlardan WSDL UDDI SOAP rest web services servies o'rgandik bundan keyin hamda bularninki sup ui yoki postman degan bir detallar va tool bulardan foydalanib tхmo bizga qohali жuqur bo'lgan natijalarni bil mi bugungi darsimiz mushagicha tushunmaganlarni inka sh so'sanglar bo'ldi boshqa taklif fikr bilsanlar qarshi olma rahmat